Bugun sizlar bilan IELTS Reading 9 ning sirrini ochamiz. IELTS 9 ga harakat bugun challengening 40-kuniga yetib keldik va men 41-42-kunlarni umuman Reading 9 olishga bag'ishlamoqchiman. Nima qilishimiz kerak? Agarda sizning darajangiz 5, 5,5, 6,5 da qotib qolgan bo'lsa, ya'ni shu atrofda qotib qolgan bo'lsa, sizda umuman olganda umumiy mazmunni tushunish bo'yicha muammolar bo'lyapti. Ya'ni siz so'zlarning tarjimasini bilasiz, ularni ba'zilarini parafrez qila olasiz, to'g'ri, lekin o'sha savol bilan berilgan savol bilan pastdagi ma'lumotlarni bir-biriga matching qila olmayapsiz, moslashtira olmayapsiz. Buning yechimi siz o'sha o'qigan siz ishlayotgan passajlar borki, o'shalarning har bitta paragrafini tarjima qilib chiqing. Tarjima qilib chiqqaningizdan keyin har bitta paragrafga siz o'zingizning headingingizni, ya'ni sarlavhangizni tuzib berishingiz kerak. Esingizda bo'lsa, ona tili darsida kichkinaligimizda kichkinagina matn berardi, sarlavha tuzdirdik. Xuddi shunaqa bo'ladi. Sizda har bitta paragrafga o'zingizning, demak, sarlavhangizni tuzib chiqishingiz kerak bo'ladi. Bu nimaga yordam beradi? Bu sizda o'sha passajni tushunishingizga, aynan paragrafdagi detallarga ahamiyat berishingizga va shuningdek umumiy mazmuni nimadan kelib chiqishini anglashga yordam berar ekan. Shu bilan bugungi kunimiz yakunlandi. Ertaga part 2ni kutish uchun hoziroq obuna bo'lib qo'ying.